Xo'p, Gentrani 3 pozitsiyasini без люк kelib qoldi. Американка lari bor ekan. Buni mushuklari ham bor ekan, manimcha oyog'ini izi turgan ekan. Xullas, mashinamiz yonidan qirib olingan ekan. Men hozir ko'rib chiqdim. Удар yo'q. Ichlarini, отсек larni ko'rdim. ABSli. Xo'p, mashinamizni yaxshi чехол i bor. 44 ming kilometr yurgan ekan. Bitta торпедка lari ham tiniq bo'lib turibdi. Narxi yomon emas, foydalanib qolinglar. Yaxshi narxda qo'yyapman. Mana Optralari bor. Ayol kishi bitta mana шумка lar qilib qo'yilgan ekan. 44 ming, 45 ming kilometrga yaqin yurgan ekan. Uchinchi pozitsiya, без люк. Xo'p, краска si o'sha yonida bor ekan. Tayyor, ходовой, motor, коробка lar hammasi joy-joyida. Срочный narxlarda 11 500 bo'lsa beraveramiz. 11 500 ga. Telefon qilib aloqaga chiqinglar. Gentra qidirib yurgan tanishiga jo'natib qo'ying. 11 500 ga yaxshi narx qo'yilyapti. Foydalanib qolinglar, qadrdonlar.